tojikiston ichki ishlar vazirligi va bosh prokuraturasi uch yuz yetmish nafar shaxsni jinsiy ozchilik vakili sifatida ro'yxatga oldi ular tojikiston ichki ishlar vazirligi tomonidan o'tkazilgan axloq va tozalash nomli amaliyotlar chog'ida aniqlangan deya xabar qiladi tojikiston bosh prokuraturasining qonuniyat jurnali ro'yxatga uch yuz o'n to'qqiz nafar besoqolboz erkak va qirq sakkiz nafar lesbiyanka ayol kiritilgan ularning jinsiy ozchilikka mansubligi isbotlandi va ular tezkor qaydga olindi deb yozadi jurnal tojikiston ichki ishlar vazirligi bu xabar yuzasidan izoh berganicha yo'q biroq ro'yxatni tuzishda ishtirok etgan va ismini oshkor etilishini istamagan tartib posbonlaridan biri bu shaxslar foyishalar singari otv infeksiyasini yuqtirish ehtimoli yuqoriligi hamda o'z mijozlarini tez tez o'zgartirib turishlari vajidan aholining nochor qatlamiga kirganlari tufayli tezkor qaydga olinganlarini ma'lum qildi tojikistonda bir ming to'qqiz yuz to'qson sakkizinchi yili sovet davridagi qonunlar bekor qilinib bir jinsli munosabatlar jinoiy taqib qilinmay qo'ygan biroq besoqolbozlar va boshqa jinsiy ozchilik vakillari hali ham jamoatchilik ongidan mustahkam o'rin olgan tabular bilan to'qnash kelib turadilar sil va bezgakka e qarshi kurash global jamg'armasi ikki ming o'n beshinchi yil maydagi bayonotida tojikistonda erkaklar bilan jinsiy aloqaga moyil erkaklar soni taxmiban o'ttiz ming kishini tashkil etishi haqida bildirilgan biroq bu raqam tojikiston ichki ishlar vazirligi tomonidan rad etilgan